Demek ki 22. rakamda Muhammad Faysal harakat qilmoqda. Hozir aynan mehmonlar to'pni egallab boshlaydi. Bugun nominal mehmon aslida Eldor Shomurodovning imkoniyati. Eldor! Gol urmoqda. Gol bilan boshladik. 60-soniyada yo'q. Biz hisobni ochyapmiz. Shomurodov aylanib oldi. Markazlashdi. Zarba yo'lladi. Gol! Kam bo'ldi, hujumlar kam bo'ldi. Eldor Shomurodov 3-chi gol tomon. Yaxshi imkoniyat bor Shomurodov. 0-3. Yaptim. Mabit Bozorov, Shukurov, chiroyli harakatlar va muhimi aniq Sayfiyev. Farrux Urunov. 0-4. Kerak edi shu. Kerak edi.